Assalomu alaykum bolalar demak hammaga. Bugun men sizlarga Notebook LM da ko'rsatmoqchiman. Bu videoda juda katta ehtimol bilan umuman montaj qilinmaydi va uzun bo'lishini xohlayman, to'g'risini aytsam, chunki ko'rsatadigan narsalar ko'p va mazza qilib ishlatsa bo'lar ekan. Notebook LM bu Google produkti. Bu как bitta daftar. Buni ichiga ko'pgina narsalar solib qo'ysanglar bo'ladi va buni o'zingizlardan o'sha qilayotgan tadqiqotinglar uchun yoki o'zingizlarni bir qisqasi qiziqtirgan mavzudagi kitoblarni, videolarni, saytlarni joylab qo'ysanglar bo'ladi va bu bilan chat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'rsataman qanaqaligini. Birinchi bo'lib qanday kiramiz desanglar, mana bunaqa Notebook LM deb yozasizlar. Chiqadi. Meni kompyuterim ekrani kattaroq, shuning uchun hamma ko'rinishligini yana yaqinlashtiraman. Mana Notebook LM deb chiqadi. Keyin kirsanglar ichiga buni sayti bor. Notebook LM degan. Mana sayti. Xo'p, mayda try Notebook LM deb bossanglar, mana o'tadi. Ichiga ketib akkauntim. Pochtamni ko'rib qoldinglar, chiqsa yo'q. Desam parolimni ham so'rayapti. Давайте mayda bitta обновление qilib ko'raman. Xo'p, mayli, endi bilmadim nimaga sign out bordi. Montaj qilmayman deganim uchun. Tak. Xo'p, akkauntimga kirib olaman. Shunaqa. Try Notebook LM ni bossanglar mana bunaqa bo'lib kiradi. Mana bu yerda bosib ko'rsatib beraman. Try Notebook LM ni. Mana loading your notebooks deb kiradi. Bu yerda yangi notebook, ya'ni yangi daftar ochsanglar bo'ladi va uning ichiga ma'lumotlar bilan to'ldirsanglar bo'ladi. Mana misol uchun bizga mana bu Optimal Study Habits. Kelinglar bundan chiqib ketaman. Xo'p do'stlar, qaranglar, buni pulli versiyasi bor, tekin versiyasi bor. Mana bu yerda plansda ko'rsanglar bo'ladi. Prosi bor, LM oddiysi bor. Prosini tushunib turganinglardek limitlari ko'proq ekan va tushunishim bo'yicha video overview mana shunaqa narsalar prosida bor. Tekinida menimcha ko'p narsa bor bo'lsa kerak. Juda ham katta ehtimol bilan mana bu yoqqa yozib qo'ygan. Unda ham PDF fayllar, dokumentlar joylasanglar bo'ladi, audio overviewlar olsanglar bo'ladi, ko'p ish qilsanglar bo'ladi. Prosida shu limiti ko'paygan ekan. 5x more debdi. Prosini bu yerda AI da aynan O'zbekiston uchun chiqarilgan AI Plus bor. Shu bilan olsanglar bo'ladi. Buni narxi birinchi 6 oyga $2.5 Bu degani $15 ga 6 oy ishlatsanglar bo'ladi. Undan keyin $5 bo'ladi. Men shaxsan o'zim oldim. Shuning uchun menda mana yerda Pro deb turibdi. Mana bu yerda Pro deb turibdi. Qani 6 oy ishlatib ko'raychi, undan keyin $5 arziydimi yo'qmi, unga qarab yana yo'l tutamiz. Xo'p, bu masam birinchi tekinini ishlatib ko'ringlar, yoqsa keyin ishlatsanglar bo'ladi va bu $2.5 ga faqat notebook LM emas, ko'p narsani beradi. Bu yerda yozib qo'ygan nimalarni berishini. Hozir uni tushuntirib o'tirmayman. Qiziqsanglar, ko'rsanglar bo'ladi. Endi mana ekranni kattalashtiraman, sizlarga ko'rinishligi uchun. Bu yoqqa qarasa, bu yoqqa source'lar qo'shsak bo'ladi. Men 1 2 3 4 5 ta kitob qo'shdim va 7 ta video qo'shibman. Videoni shu transkriptdan ma'lumotini oladi, kitoblarni o'qib chiqadi. Misol uchun, kelinglar mana bu kitobni ko'raylikchi. Slishkim katta kitob. Bilmayman. To'g'risi bu 1 2 3 4 5 ta kitob. Ancha katta kitob har holda bolalar. Buni limiti bor, nechta kitob qo'shishinglar mumkinligi. Adashmasam 1.5 betlik ma'lumot qo'shsanglar bo'ladi. O'rtacha. Hozir yana bitta kitob qo'shamiz. Mana yerdan add qilsanglar bo'ladi. Birinchi prosidagi narsa bu 300 ta narsa qo'shsa bo'ladi. Premiumda
tekinida 50 ta qo'shsa bo'ladi. Hozir sizlarga men qanaqa qilib video qo'shsa bo'lishligini ko'rsatib beraman. Men bu yerda video ko'rib qoldim. Mana shu OP ekan. Shu OP ekan. Xo'p, bu How to reach critically in the age of bad media literacy degan video ekan. Adashmasam 40 minutlik video, 39 minut ekan. Qanday qilib o'sha короче, kitob yaxshi o'qisa bo'ladi. Nima deydi? Так, menga qiziq tuyuldi, давайте olaylik. Hozir o'zbek tiliga aniqroq tarjima qilaman buni. Kitob o'qish haqida, qanday qilib tanqidiy fikrlab kitob o'qish haqida yaxshi biz nima deydi? Media savodxonligimiz kam paytda. Xo'p, bu yerda linkdan YouTube'da bosasizlar, bu yerga joylasanglar, insertni bossanglar, o'zi qo'shib oladi. Mana qo'shyapti. Kitob qanday joylasizlar? Kitobni mana bu yerda upload source dan choose faylni bosib topib borsanglar bo'ladi yoki-da men aytaylik, mana yerdan bunday olib qo'ymoqchiman. Demak, kitobda ham mana joylayapti. Atomic Habits degan kitob bor. Menimcha juda mashhur bo'lgan. O'sha kitob joylayapti. Demak, sizlarga ko'rsatib berish uchun bitta video va bitta kitob joyladim. Hozir bizda demak shuna qilib 1 2 3 4 5 6 ta kitob, 8 ta video bo'ldi. Xo'p, endi bizda sourcelar 14 ta bo'ldi. Kelinglar, savol berib ko'ramiz. Misol uchun ingliz tilida beraman, savol menimcha o'zbek tilida ham javob beradi. Birinchi ingliz tilida bir ikki savol berib ko'raylik. How one can learn degan savol berdi. Ya'ni qanday qilib o'rgansa bo'ladi? Bir kishi qanday qilib o'rganadi? Aytaylik, in the best way possible. Iloji boricha eng zo'r yo'l bilan. Savol beraman chatga mana. Bu 14 ta resursdan kelib chiqib javob beradi. Mana 14 ta resurs tanlab qo'yganmiz. O'chirib qo'ysak, o'sha resursdan ma'lumot olmaydi. Xo'p, hozir o'ylanyapti. Mayli, o'ylanaversin. Ungacha men mana studio tarafini aytib turaman. Studio tarafida audio chiqarsanglar bo'ladi, video chiqarsanglar bo'ladi, mind map qilsanglar bo'ladi, report chiqarsanglar bo'lar ekan, flashcards va quiz. Report bilan quizni qilib ko'rmadim. Men qolgan to'ralasini ishlatib ko'rdim. Va audio overview da ham, video overview da ham ko'p nastroykasi bor ekan, uni ham qilib ko'rganim yo'q. Hozir uni sizlar bilan ko'rardim. Sekin qilaman video dedim. Demak, birinchi mana bergan javobi to'liq o'qimaymiz. Lekin boshdan boshlaymiz. Hope learning in the best way possible involves adopting specific cognitive strategies, establishing effective habits and systems, cultivating the right mindset, and optimizing your environment to align with how the brain naturally acquires and retains information. Siz bu yerda har bitta yozgan javobi osmondan kelmaydi yoki biron bir joydan kelmaydi. Siz bergan resursdan keladi. Mana bu yerda bosadigan bo'lsam, mana Make It Stick degan kitobda kelgan ekan shunaqa narsa. Mana shu joydan kelib chiqib bu yerda buni yozdi. Bu 4 ta yozibdi mana. Make It Stickning ichida bor ekan. Yana Make It Stickning ichida bor ekan. Make It Stick degan kitob tashlaganman. O'sha kitobning ichidan olibdi. Xo'p, bu yerda yana bir gap yozyapti. Buni qayerlardan oldi ekan buni? Source guide kirib ketib qoldi. Close source view. Buni mana men yana Make It Stickdan olibdi. Xo'p. Buni qisqasi qayerdan olayotganini ko'rsanglar bo'ladi. Bu videodan olibdi. The best way to learn is shown by research. Mana videodan olibdi. Undan keyin yana videodan olgan va yana bitta videodan olgan. Top study habits degan. Nima debdi bu yerda? The prevailing research suggests that methods which require effortful management and interrupts the natural process of forgetting are the most effective, often overriding misplaced faith in easier, yet temporary study tactics. Tactics? Nima debdi bu yerda? Tushunarli. Yani qiyin tuyulganlari o'zi aslida yaxshi. Odam miyasi qiynalish kerak biron bir narsani o'rganish uchun, osongina o'rgana olmaysiz. Practice retrieval bor ekan, self quizzing, benefits, effort matchers. Effort matchers degan qani qayerlardan oldi shuni effort matchers? Ko'raychi, the takeaway, make it stick dan olibdi. Yana ochsa bo'ladimi? Make it stick, make it stick. Make it stick yana chi.
it stick. Make it stick o'zi o'qish haqida. Shuning uchun katta ehtimol bilan u yerdan ko'proq olyapti. Bunda o'qish haqida o'zi aslida. Bu yerda har xil kitoblar, boshqa narsalar bor. On Brain Rules degan kitobdan olibdi. A healthy sleep schedule can significantly boost learning, especially for procedural skills deb. Mana miya haqida ham kitob tashab qo'ygan edim. Kelib biron bir boshqa savol berib ko'ramiz. Bu yerda bizda bor kitoblar. Stoicismdan kitob bor. Miya kitobi bor, Atomic Habits borda. Kelinglar stoikka bog'lab savol beramiz. How can one face problems and solve them efficiently? Prosta. Qanday qilib bitta odam muammolarni yechsa bo'ladi va ularni unumdorlik bilan demak yecha oladi, muammoni yecha oladi degan savol berib ko'ramiz. Do'stlar, balki men yaxshi savol bermayotgandirman. Sizlar o'zinglar yoqtirgan narsalarni qo'yib, bu yoqqa yuklab, savol berib javobini olsanglar bo'ladi. Men bu yerda juda ham ko'p unchalik o'ta ham bir-biriga bog'liq bo'lmagan narsalarni joylab qo'yganman. Shuning uchun ham aytaylik bu notebooklarni zo'r ishlamasligi mumkin. Sizlar lekin bir xil mavzuga oid 10 ta 20 talab kitob yoki da videolarni joylasanglar bo'ladi. Xo'p, bu nima deyapti? Kelinglarchi ko'ramiz. Silently I will plan a comprehensive response deyapti. Analyze the request. Menimcha bu o'ylayotgan narsasini yozib yubordim men bola. Bu thinkingni yozib yuboribdi. Endi nima aytdan boshlangan. Build systems, not just solutions for efficiency deb boshlayapti. Solving problems efficiently means moving beyond one-off fixes and focusing instead on the underlying systems that influence your results. Habits are defined as a series of automatic solutions that address the recurring problems and stresses you face regularly. Tushunarli. Demak, muammolarni yechish uchun birinchi bo'lib shuni qiladigan tizim yarat. Bu bitta qaysidir videodan kelyapti, juda ham katta ehtimol bilan kitobdan kelyapti-ku. Kitobdan. Buchi kitob Atomic Habits kitobidan kelyapti ekan. Va shunga qarayapti. Xo'p. Shunaqa. Qisqasi o'zingizlarning rezultatinglardan kelib chiqib bu javob beradi. Buni o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Kelinglar biz ba'zi bir narsalarni o'chirib qo'yamiz degan. Qaysi turlarni faqat yonib qoldiramiz. 3 ta kitobni yonib qoldiramiz. Stoikni, Digital Minimalismni va mana shu Byung Chul nimadirdi. Endi bunga qaranglar, boshqa savol beraman. Misol uchun например, is it a good time to live now? Hozir yashash uchun yaxshi vaqtmi? Degan savol beraman. Chunki mana bu kitoblar bu ikkita kitobda sal negativitesi bor. Shuning uchun o'sha qiziq bo'lyapti. Mana bu kitobda sal pozitivligi bor. Ikkalasi sal bir-biriga qarshi. Masalan, ijobiyroq kitob, mana bu ikkalasi sal negativroq tarafga yurgan kitob. So this query touches upon the central philosophical struggle documented throughout the provided sources depth. Whether contemporary life, defined by its unique pressures and technological anxieties, allows for a truly satisfying existence. The pathological challenges of the current now. The tyranny of positivity and achievement. Neuronal illness, creating losers, hyperactivity and fleetingness depth. Loss of solitude, mental health crisis, enduring affirmation of the good life. Have to make the current now good. Va mana bu resource qilayotgan joylarni yozadi. O'shalarni qarang, qanday qilib yaxshi qilishlikni o'sha stoikdan misol keltirishni boshlagan. Digital minimalismda ham bor ekan. Lekin stoikdan olgan joylari ham bor edi, qayerdadir ko'rdim. Mana stoikdan olgan joylari ham bor. Shunaqa. O'zbekcha ham javob bera oladimi? Menimcha bera olsa kerak.
Kelinglar bitta savol berib ko'ramiz o'zbek tilida. Keyin bu yozib qo'yibdi, xato javob berishi mumkin, iltimos tekshiring deb. Tekshirish uchun mana shu yerda bosib o'qib ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p. Aytaylik. Nimaga hozir telefonlarga odamlar ko'p vaqt ketkazadi degan bir savol berib ko'ray. O'zbekcha javob beramyon bilmayman. Buni javob beradigan tilni ingliz tili qilib qo'ygan edim. Buni tanlasanglar bo'ladi. Xo'p, balki hozir o'zbekcha yozsam o'zbekcha javob qaytarar, balki inglizcha qaytarar. Hozir ko'ramiz uni. Xo'p, yo'q. Inglizcha javob qaytardi. This is an excellent and timely question deb. Xo'p, mana bu yerda settingsda output language bor. Output languagedan agar o'zbek tili bor bo'lsa tanlab qo'ysak bo'ladi menimcha. Xo'p, kelinglar ko'ramiz. O'zbek tili yo'q o'xshayapti. Xo'p, men ko'rmadim o'zbek tilini. Yo'q, o'zbek tili yo'q ekan do'stlar. O'zbek tili yo'q bo'ladigan bo'lsa, shu savolni copy qilib you must answer in Uzbek deb ko'raman. O'zbek tilida javob berishing kerak deb ko'raman. Balki o'zbek tilida javob berar. Lekin o'zini nastroykasidan o'zbek tilini tanlab bo'lmas ekan. Men o'ylayman, что bu mana bu yoqdagi funksiyalari bilan bog'liq deb. Mana o'zbek tilida javob beryapti. Ushbu savol dolzarb bo'lib, manbalarga ko'ra, odamlar telefonga ko'p vaqt sarflashining sababi texnologiyalarning qaramlikni keltirib chiqarish uchun maxsus ishlab chiqilgani, psixologik zaifliklardan foydalanilishi va zamonaviy jamiyatning o'ta faollikni talab qilishi bilan bog'liqdir. Quyidagi odamlarning telefonlariga haddan tashqari ko'p vaqt sarflashga olib keladigan asosiy omillar keltirilgan. Qaramlikni va diqqatni jalb qilishni maqsad qilgan dizayn. Telefonlar va raqamli o'quv sarflanayotgan vaqt tasodifiy emas, bu ulkan daromad keltiradigan biznes modelining amalga oshirilishi degan ma'noda resursini beryapti. Ushbu kompaniyalar foydalanuvchilarning diqqatini tortish va uni reklama beruvchilarga sotish orqali pul ishlaydigan diqqat iqtisodiyoti sohasida faoliyat yuritadi. Dahshat o'zbek tili to'g'risini aytsam. O'yin avtomati tamoyili smartfonlar bizning cho'ntaklarimizdagi o'yin avtomatlari kabi ishlashga mo'ljallangan. Har safar telefonni tekshirganimizda biz nimadir olganimizni ko'rish uchun o'yin o'ynaymiz. Bu qaramlikni keltirib chiqaruvchi xususiyatlar ko'pincha tasodifiy emas, balki sinchkovlik bilan ishlab chiqilgan dizayn xususiyatlaridir mana. Oldindan aytib bo'lmaydigan rag'bat, mukofot. Inson miyasi oldindan aytib bo'lmaydigan mukofotlarga juda moyil. Ijtimoiy tarmoqlar o'z mahsulotlariga layklar, izohlar yoki yangi xabarlar kabi oldindan aytib bo'lmaydigan rag'batlarni sevib chiqadi. Bu esa ularni yanada jozibador qiladi. Ushbu dinamika foydalanuvchining ko'zlarini ekranlariga yopishtirib qo'yish uchun juda yaxshi ishlaydi. Yopishtirib qo'yish uchun dahshat. Xo'p, psixologik zaifliklar va avtonomiya yo'qolishi. Haddan tashqari faollik jamiyati deb turib, endi bu kitobda 3 ta kitob bor bu yerda. Bundan aniq qilyapti. Rag'batlarning haddan tashqari ko'pligi, texnologik va axborot jamiyatida rag'batlar, ma'lumotlar va impulslarning haddan tashqari ko'pligi diqqatning cho'zilishi va iqtisodiyotni tubdan o'zgartiradi. Mana giper diqqat va ko'p vazifalilik, zo'r qaror. O'zbekchada ham menimcha yaxshi javob beryapti. Men o'zbek tilida javob berishim kerak deb shu inglizchalab yozib qo'ysanglar, o'zbek tilida javob beradi. Endi kelinglar birinchi mana osonrog'idan boshlaylik. Mind map qilsa bo'ladi bu yerda. Hammasini tanlayman. Hammasini tanlab 14 dan tanlab. 14 dan tanlab nima qilsa bo'ladi o'zi bilmayman, chunki bu yerda kelinglar faqat o'qishga oidlarni qoldiraman. Ikkitasini chiqarib yubordim. How to read critically bilan men bu Byung Chul Hanni chiqarib yubordim. Atomic Habits, Brain Rules qolganlarini qoldirdim. 12 ta resurs qoldirdim. Shundan kelib chiqib mind map qilaylik. O'sha mana. Bitta bosib qo'ysalar qilaveradi. Endi bu yerda audio overview bor. Audio overviewda deep dive bor, brief bor. Ya'ni deep dive bu ikkita odam rosa ko'p gapiradi. Briefda qisqa, kritika qilib beradi, debate qiladi. Deep dive'da ham kichkinasi bor, o'rtachasi bor, uzuni bor. Men sizlarga uzunini qilib beraman. Hozir uzuni normalniy uzun gapiradi. Xo'p, qaysi biriga fokus qilish kerak deyapti. Kellar men fokus qilgani how to improve
how to improve study habits deb qo'yaman. Qanday qilib o'sha o'qish odatlarini rivojlantirsa bo'ladi. Men shunga fokus qildim. 11 ta kitobdan, videodan hammasidan imенно shunga fokus qiladi va uzunroq chiqarib. Hozir ko'ramiz nechun chiqarishini. Audio o'rinni bosib qo'ydim. Bu nechidir minutda chiqaradi. Ungacha kella video overviewni ham bosaman. Video overview bu video bu ketib qoldi video overview. Buni bosib olsanglar ketib qolar ekan do'stlar. Lekin men yerdan tanlasanglar bo'ladi. Xohlagan bitta nima deydi? Bu slayd qilib beradi video. Xohlagan bitta slaydingizlarda qanaqaligini, keyin nimaga fokus qilishligini tanlasanglar bo'ladi. Meniki Pro-yu yana bir marta yozsam hech narsa emas. How to study better. Qanday qilib yaxshi o'qisa bo'ladi. And make use of time wisely deb qo'yadi. Qanday qilib o'sha vaqtni donolarcha ishlatsa bo'ladi. Bunga ham generate qilsa. Mana ikkita video ham generate qilaverar ekan bitta paytda o'zida. Menimcha u premium bo'lganligi uchun shekillik. Keyin flash card chiqarish bor. Buni ham tanlasanglar bo'ladi. Standard, more, ko'pgina chiqar desa bo'lar ekan. Kella ko'pgina chiqarib ko'ramiz. Level of difficulty medium. Hop, standard bilan mediumda turaversan, lekin o'zgartirsanglar bo'lar ekan. Hop. Bu yerga hech narsa yozmaymiz, prosadagi chiqarib ko'ramiz. Bu flash card bu. Report bilan quizda qilib ko'rmadim, aytganimdek. Quizni ham bosib ko'raman. Bu yerga kelib qanaqa quiz qilishligini yozamiz. Misol uchun how brain biology perception and study habits are connected. Qisqasi qanday miya, biologiya emas, biologiya o'sha perception qarash, dunyoga qarash va o'qish odatlari bir-biriga bog'langan deb qo'ydim. Prosta shu masha topikda menga bitta quiz qilib ber deyapman. Buni o'zim ham topamasam kerak. Generate bosib qo'yaman. Bitta bor report qoldi. To'g'risi report nimaligini bilmayman do'stlar. Bosib ko'raychi. Report qilsa bo'lar ekan, blog post qilsa bo'lar ekan, briefing doc qilsa bo'lar ekan. Keldi, men blog postni bosaman. Mayli, mana shu qolaversa bitta blog post yozsam, bizga generate deb bosaman. Xo'p, blog post ham ketdi. Endi kutib turishimizga to'g'ri keladi buni javobini qachon narsasini chiqarishlik uchun. Xo'p. Mana bu mind map hali bu bo'lgan edi. Kerakli mind mapni ko'rib turamiz. Mana mind map. Demak, principles of habits, learning and digital minimalism. Xo'p, buning ichida the four laws of behavior change, atomic habits bor ekan. Metacognition and learning strategies make it stick bilan Huberman opti. Digital minimalism and attention, stoicism and disciplines bor ekan. Systems versus goals and maximizing potential. Demak, mind map qilgan, ya'ni bo'lib chiqqan o'sha bizni resurslarni 5 ga bo'libdi. Xo'p, atomic habitsdagi ma'lumotni bitta bo'lsak, bu 4 ga bo'lingan mana. First law make it up. Kitobni qaranglar. Mana shu kitobni men o'qiganman. Zo'rda. Kitobda adashmasam shu 4 ta qoida bor edi. Bunaqa qilgin, bunaqa qilgin. Xuddi o'sha kitobni polni o'qib chiqqandan keyin bu kitobning ichidagi qoidalarni men 4 ga bo'lganman bu kitobni qaranglar. Birinchi qoida mana first law. First law mana implementation intention, habit stacking, environment design. Bu juda ham katta do'stlar. Implementation intention o'zida mana bu yerda ketyapti. Men ochib chiqsanglar, bu juda ham ko'p narsa yozgan. Demoqchi bo'lganim, sizlarga juda ham foydali bo'ladi bu mana. Mana ikkinchi qoidasi mana. Ikkinchi qoidasini ham chuqur, o'ta chuqur tushuntiryapti. Ikkinchi qoidasi qanaqaligini mana. O'qimayapman hozir men, lekin juda ham chuqur tushuntirgan do'stlar mana. Chunki resursimiz ham katta. Вот. Demak, bu bir donasini ochdim xolos. Menda hozir men qaranglar, buni uzoqlashtirsam ko'rasizlar qanchalik kattaligini mana. Ko'ryapsizlar, qanchalik kattaligini. Bu bir donasini ochdim xolos hozir. Men mayada buni bitta yopib turib, misol uchun menga aytaylik digital minimalism attention qiziq, bu ham yana
The problem attention economy. Bu ham kitobni bo'lib tashlagan. Mana shu kitob bor. Mana shu kitobda. Misol uchun attention economy haqida bilmoqchi bo'lsam, yana kiraman ichiga. Bu uncha katta emas ekan, lekin bu ham har holda normal. Ya'ni men shu mind map hammasini ochib o'tirmayman do'stlar. Lekin nima deydi? Katta narsalar tashlab, uni bunga prosta bo'ldirib qo'ysanglar bo'ladi. Stoicism and discipline ko'rsak ham bo'ladi-da. Three core disciplines deyapti. Nima ekan? Perception, action, will. Imенно shu narsa bu kitobda emas, Ryan Holiday'ning boshqa kitobida bor edi, lekin bu kitobda ham demak yozgan ekan. Perceptionni ko'raylikchi, nimalar bor? Control judgments, interpretations, not events. Clarity settings comes from reason, proper judgments. Avoid emotional arousal from external circumstances. Ya'ni zo'r menimcha. Menimcha zo'r bolalar. Menimcha zo'r. Xo'p, yopaman. Studioga qaytaman. Xo'p. Flash kartimiz ham tayyor bo'libdi. 12 ta sourcedan foydalangan. Qani ko'raylikchi flash kartimiz qanday chiqdi ekan. Xo'p, 159 ta flash kart yaratibdi. 159 ta do'stlar. Bilmayman, dahshat. What is the core principle of the deterrent effect debdi? To'g'risi deterrent effect nimaligini ham bilmayman. Kelib ko'ramiz. Obtaining a new possession often creates a spiral of consumption that leads to additional purchases. In Atomic Habits, what is the term for the initial period of a new habit where results are not yet visible, often leading to discouragement? Atomic Habits degan kitobda yangi odat shakllangan payti o'sha odatni boshdagi bitta periodni vaqti bor ekan. Shu vaqt nima deyiladi? U paytda hali natijalar ko'rinmaydi. Keyin odam yo bu ishni qilmayman deb qolishi mumkin deyapti. Bu odatni nomini ham bilmayman, lekin o'qiganman qachondir shu kitobda. The Valley of Disappointment ekan. Dahshat. According to James Clear, goals are good for setting a direction, but are best for making progress. Habits degan bo'lsa kerak katta ehtimol. Systems degan uzr. Hope. What is the key difference between outcome-based and identity-based habits? Hope. Identityga asoslangan, ya'ni kimligiga asoslangan, natijaga asoslangan odatda nima farqi bor deyapti. Outcome-based habits focus on what you want to achieve, but identity-based habits focus on who you wish to become. Hop. Tushunarli, hop. Yana bitta o'tkazaychi. What are the first steps of the habit loop in Atomic Habits? Cue, craving, response and reward. Qarshi bu kitobda shu 4 ta narsa haqida yozilgan. Shuni so'rayapti va mana bu yerda javob beryapti. Cue, craving, response and reward. Buni tushunmasam do'stlar, bu 159 ta karta bor, bunaqa savol beradi. Bilmasangiz shuni ochib ko'rib olasiz nimaligini. Buni tushunmasam, mana explain'ni bitta bossam, mana bu tushuntirib beradi chat menga nimaligini. Bu bunaqa narsa, bu bunaqa narsa deb tushuntirib beradi. Mana уже ketdi. Dahshatli darajada. Bu yana o'sha kitobdan olib mana kelib birinchisini ko'ramiz. Mana misol uchun mana cue nimaligi? The problem phase, noticing the reward. The cue is the first step and initiates the behavior by triggering your brain. Ну так, короче, dahshat. Mana o'sha tablitsa ham qilib berdim. Xo'p, bu demak bitta narsa. Bu yerdan chiqamiz, expand emas, studioga qaytaman. Xo'p, quiz ham tayyor bo'libdi. Quizni to'g'risi o'tgan safar o'zim qilib ko'rmadim quizni. Qani bitta ko'raylik, quiz qanaqa ekan. Shuning uchun bo'yicha bu savol beradi hozir. Javob berishim kerak. 12 ta savol beryapti ekan. Kelib bir topib ko'rishga harakat qilaman. According to the principle discussed in the source materials, what is the underlying biological reasons that making small consistent improvements leads to significant long-term growth? Hop. Mana D'ga o'xshayapti. Vo, to'g'ri ekan. That's right dedi-yu. Next. Tushunarli. Demak, bu bizga bitta naqa qilib berar ekan, nima deydi? Quiz qilib berar ekan. Qani buni o'qiychi, students spend 8 hours reading a textbook chapters. Qaror bitta bola deyapti, talaba 8 soat bitta kitobni qaytadan o'qib chiqdi, lekin bizni o'sha nima deydi, materialga ko'ra bu narsa unumsiz bitta strategiya uzoq muddatli shu ma'lumotni saqlab qolish uchun bu nimaga deyapti.
Hozir javob beraman. Mana bunga o'xshayapti. Shu ekan. Hop. Shunaqa qisqasi. Yaxshi, 12 ta qildim, bo'ladi. Demak. Hop, video overview, ikkita video overview ketyapti va audio overview ham bo'lyapti. Men blog post ham tayyor bo'libdi, buni ko'rib qo'yaylik. Hop, goals are useless, easy is ineffective and forgetting is good. The surprising sense of real grows. Wow. Bitta blog post yozib berdim mana shu materiallardan. Olib dahshat, lekin zo'r yozganga o'xshayapti do'stlar. Ko'p ham yozibdi, eng qizig'i keladi. Jicha o'qib ko'ramiz, qana yozdi ekan. Birinchisi introduction to search for what actually works. Ya'ni qidirmoq, ya'ni the search for what actually works degani shu nima o'zi ishlaydi, shuni qidiryapman. Mana shuni jarayoni deganida. If you ever felt overwhelmed by the endless stream of productivity hacks and self-help advice, you're not alone. We are often told to set bigger goals, work harder, and find the perfect routine, yet this constant striving often leads to frustration and little real progress. Dahshat do'stlar. Agar sen o'sha unumdorlikni har xil triklar, ya'ni haklaridan va mana shu self-help maslahatlardan, ya'ni o'zingizga rivojlanish uchun, shaxsiy rivojlanish uchun rivojlanishlardan o'sha to'yib ketgan bo'lsa, siz yolg'iz emassiz. Biz ko'pincha juda ham katta maqsadlar qo'yishga, ko'proq ishlashga va eng mukammal kun tartibini topishga aytilganmiz. Shunda bizga aytishadi, lekin bu narsaga har doim harakat qilaverishlik bizga oxiri shu jahl chiqishiga, ya'ni o'zingizni yomon his qilishingizga va juda ham ozgina bo'lgan progress olib kelishingizga olib boradi deb gapiryapti. Yaxshi, ya'ni xuddi bitta odam sizga rostdan bitta blog post yozganda yozilyapti bu yerda. For years I felt stuck in that cycle myself. Ya'ni yillar davomida men o'zimni mana shu joyda ko'rdim, mana shu joyda qatib qoldim deyapti. Va aytayaptiki, so I want to cut through the noise for myself and for you by going back to the source. Uxti do'stlar. Va men aytdim, qaysi kitoblarni o'qiganini aytyapti, including Atomic Habits, Make It Stick, Brain Rules and Digital Minimalism. My goal was to distill a handful of do'stlar, to'g'risi zo'r yozibdi. Kimlarga qiziq bo'lsa, balki buni tashlab berarman. O'zimda tilim ham yaxshi chiqqan, to'g'risini aytsam. Xo'p, bizi mana bu ovozligimiz tayyor bo'ldi. Interactive mode bor ekan. Interactive mode nimaligini bilmasdim. Qani? Welcome to the Deep Dive, the show that gives you that strategic shortcut to really getting informed. Today, we are tackling something pretty fundamental. Yeah, absolutely. Learning how to learn. Exactly. To'xtanglar, birinchi oddiysida eshitib ko'raylik-da. Bu yangi narsa chiqib qolibdi hozir. Welcome to the Deep Dive. Do'stlar, 29 minutlik podkast qilib berdi. 29 minut. Bir minutcha eshitib ko'ramiz. Welcome to the Deep Dive, the show that gives you that strategic shortcut to really getting informed. Today, we are tackling something pretty fundamental. Yeah, absolutely. Learning how to learn. Exactly. Mastering the art of learning. If you're feeling, swamped by information, or maybe you just suspect your old study. Gives you this illusion of knowing. Which is maybe the worst thing. Because you think you know it, so you stop trying. Exactly. Dangerous. Okay, so our mission today is to give you a kind of blueprint. Moving from just consuming information to really mastering it. We've got... Hozir mikrofonim ham yoniq turibdi. Shunga ovoz qanday chiqayotganini bilmayman bolalar, lekin to'xtataveraman. 34 sekund. Kimdir qiziqsa tashlab berishi mumkin. 29 minut. Hop, birinchi videomiz ham tayyor bo'ldi. Ikkala video ham tayyor bo'ldi. Interaktivini ishlatib ko'ramiz keyin. Qani building better habits deb bitta ko'raylik. Qanday chiqqanini. Hop, 6,5 minut, 6 minut 42 sekund qilibdi. Dahshat. All right, let's dive into one of the biggest challenges we all face, building better habits. But we're not just going to talk about tips and tricks. We're going to combine these super practical strategies from Atomic Habits with the actual neuroscience from Brain Rules. Think of this as the instruction manual for working with your brain, not against it. So let's start with a feeling I'm sure you know all too well.
You get this burst of motivation, you decide you're going to make a change. Eat healthier, exercise more, maybe learn a new skill. You've got all this willpower, and then a few days, maybe a few weeks later, poof, you're right back where you started. Why does this keep happening? Well, here's the thing. The problem isn't you. It's that your strategy is in a direct fight with your brain. Короче, zo'r chiqqani menga yoqadi. Men bu qilayotgan slaydni ham zo'r do'stlar. Men uni tashlab beraman sizlarga. O'zingizlar ko'rib olasizlar. O'zim ham ko'rarman, xudo xolasa. How to study better degan bitta ko'raylikchi. Bu 7,5 minut. All right, let's get right into it. We're about to completely transform how you approach learning. I mean, forget everything you think you know. So how do we actually do that? Well, you want to add friction to your back. Tushunarli do'stlar. Xo'p, demak ikkita video qildik, bitta deep dive qildik, quiz hammasini qilib ko'rdik. Menimcha bu qilishi mumkin bo'lgan ishlarni ham hammasini sizlarga ko'rsatib beryapman. Notebook LMda. To'g'risi ko'pchilik bilmaydi bu narsalar borligini. Shuning uchun men bu narsani qildim sizlarga ko'rsatish uchun. Xo'p, kelinglar mana bu join qilib ko'ramiz. Tushunishim bo'yicha o'zim gapirsam bo'ladi bu yerda-chi. Men shunday deb o'ylayapman. Hozir gapirib ko'ramiz. Qani. Welcome to the Deep Dive, the show that gives you that strategic shortcut to really getting informed. Today, Oh, hey, our listener wants to join in. What's up? Hey, hello. How are you guys doing? Hello. How are you guys doing? Hello, right back to you. We are doing great. Thank you for asking. yeah, thanks for chiming in. We're doing really well. We're excited to be diving into a topic that touches everyone. Yeah, we are tackling something pretty fundamental today. Learning how to learn. Exactly. Mastering the art of learning. We were just about to jump in. If you're feeling, swamped by information, Or maybe you just suspect your old study habits aren't cutting it anymore. well, this deep dive is definitely for you. It's a huge topic. We're constantly need to learn new things, right? For work, for life. And the way we were often taught to study, just Oh, yeah, uh-huh. Like, do we have to learn? Have to learn? Is that even a saying? well, that's a fascinating question. That's a great question. Have to learn. You mean, is learning ever involuntary? Well, the short answer is absolutely yes. But the nuance is really key here. We are fundamentally built to be explorers. That's actually one of the rules of the brain. Rule number 12, we are powerful natural explorers. Babies are the model of how we learn. Not passive reaction, but act. Uх ты, вообще, yo'q уже qo'shilsa bo'lar ekan. Qo'shilib savol beryapman, bular mana bu 12 ta resursdan kelib chiqib javob berishyapti menga ikkalasi. Dahshat do'stlar. Xudo xolasa video yaxshi chiqdi degan umiddaman. Shu yerda to'xtataman, OBS ga qaytamiz. Va 38 minut yozibman. Menimcha arziydi. Mayli do'stlar, hammaga rahmat. Ko'rishguncha.